Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqozlari, chorva house obunachilari. Bugungi sana 29-dekabr haftani juma kuni. Sayyidul ayyom juma hammalarga muborak bo'lsin. 2 dona egizak buzoqlarimiz bor. Assalomu alaykum, shogada aka. Xodim, qalaysan? Sizga zo'r. Ha, xudo shukr. Mana, egizak chiqib oldi. Kelgin turg'och. Mana olasi so'ngalar ham bor mana, yemayotgani. Tuqqandan kelgan. Birinchani qonasi tug'ilgan ekan, bir yarim soat 40 minutdan keyin mana bu ko'cha tug'ilgan ekan. Mana o'rtoqlar. Toshkent shahar boshqa tanda qolgan. Mana Yunusobod tumani Shovga degan xonadonlardan video obzori boshlandi mana. Bu yoqqa qarab yuraylik, qarab yur. Yur qiz. Yur qiz, yur qiz. O'zingizga butilkasini ber, bora. Olib kel. Mana. Bular necha kunlik shunda? 6 kunlik bo'ldi mana bugun. Yur, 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 sen orqang kerak, yur. Yur. Yuraylik, qarab. Mana. Voy canım lan. Alt kulü egze. Biri bunisi qonacı, narigisi buqmaz, buqacha. Shugadagi bular nima deb olsa endi? Dastavlar qanaqa? 3,5 milliondan so'rayman, 7 million. 3,5 dan 7 million? Ha, azgina kami ham bor. Jupiga 7 kami bor. Ha, lekin buni 2 million bir joyda sotamiz. Egzedi bu. Ajrat bo'lmaydi ular baribir. Mana o'rtoqlar. 2 million bir joyda sotamiz. Xudo xolisa. Qolgan ish qozlari bo'lsa sigir tigir bor odamlarga zo'r. Mana orqangda qonasi ham sotiladi, sementda. Mabodo kerak bo'lgan odamlar kattaroqini deysiz. Mana xudo xolasa. Ko'ringlar, tanjoni sog' ha, ichlari ko'pyapti. Sen ko'ndi ichlari. Mana. Mana. Mana yubiling. Ana sizlarga, voy mashalloh. 6 kunlik buzoqcha. Bu bemalol sigirga qo'shsa bo'ladi, shu bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Prosta meni olib kelgan joyingda bo'ldi, sut ishlashadi, bo'ldi. Mana. Anqara. Hurmatli obunachilar, egizak bo'lgan uchun kichkina tug'ilgan ekan birozir. Osti ham katta bo'lganda. Ona zahshatli ekan. Qancha sut beryapti jonivor? 30 ta berayotgan mush. 98 nimadan 077 57 57 raqamiga 88 nimadan 487 45 raqamiga qo'ng'iroq qilsangiz, egizak. Biri buqacha, biri qonacha. I 88 nimadan 657 57 57 raqamlarida telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Bu yerda qara, bir yugurtirgan deyapti. Xudo xolisa, bularni ini buzilgan. Hali rosa kelasiz. Mana. Buna tegi serob. Hurmatli obunachilar, xudo xolisa, bog'lanishingiz mumkin. Anaqalari dastavkalar qanaqa bular? Epadromi postda market sentrga tegib tushdi-yu. Ey, u yoqqa. Yangilga bormay qo'ya qolasiz. Mana. Bu yog'i ko'chasini qaragin, majasi anaqasi tushyaptasin. Hop kirdi ya. Mana bu qovoq, mana bu qovoq. Vohadagi akalarimizni ipodromgacha, sabrag'ingacha, vodiydagi akalarimizni qo'llar mana ko'rsildi. Mana qo'yluvgacha dastavkalarimiz bespilotli. O'rtoqlar, manzilimiz Toshkent shahar Yunusobod tumani Shovqa degan xonadonda turibmiz. Mana jonivor. Mana buni kelsasini qaragin, peshanasini. Kelaveramiz. Allah 7 million kami bor, hurmatli obunachilar. 30 litr sut beradi onalar. Zotga qo'ysizdan bo'ladilar buni, xudo xolasi. Bu yoqqa qarab yur, yo'qcha. Ya bunaqasi kelmagan edi, esa chiqib olib keldi. Sog' salomat bo'lib, like'dan bosib qo'yamiz hurmatli obunachilar. Xudo xolisa yaxshi zo'r sasda yanas. Chiqib ketmagan, tanjoni soying kerakligi. Onasiga o'xshab tursa, ana ham beradi xudo xolisa. Sutga kirib ketsa. Mana bunisi buqacha deb ham sertsanligi bor, kallasida sertsasi bor. Bu buqacha. Ana bunisi qonacha. Nariga qonacha o'rtoqlar. Mana Allohning mo'jizasi-da, mana qarang. Ajoyib.